Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni kuzatib boruvchilar. Kuninglar xayrli, barakatli bo'lsin. Mana zal uchun спец larga tayyorlab qo'yganmiz. Скидка ni bombasini qilib beramiz. Videoda 5 ta tanishingizga jo'natib, layk bosib qo'ysangiz bo'ldi. Bizlarni kuzatib borishda davom eting, obuna bo'lib qo'ying. Mana shu zo'rlarini ko'rsatib boraman. Kuniga har xil modellarni qo'yib boramiz. Xo'p, bu modelimiz zallaga вообще идеальный chiqadi. Вышибка lar juda quyuq, bo'ylari 3 metrdan baland bo'ladi. Narxi undan ham zo'r. Mana, o'zinglar ko'rishinglar mumkin, bo'sh joyi yo'q. Turkiya mahsuloti bo'lganda dazmol shart emas. Bitta layk bosing, narxini aytaveraman. Narxi atiga sizlar uchun 40 ming so'mga chiqib ketadi. Bonusiga kortajini qo'shib beramiz. 3 metr, 3,5 metr joylarga ham, misol uchun, qilsanglar bo'ladi. Вообще идеальный chiqadi. 1 ga 2, 1 ga 3 склад ga qilsanglar bo'ladi. 3 metrli joyga 7,5 metr olasiz, 3,5 metrli joyga ham 2,5 ga ko'paytirib olaverasiz. Ha, 3 metrli joyda, misol uchun, 1 ga 3 qilmoqchi bo'lsangiz, 9 metr olasiz.